Dardingizni hadeb odamlarga gapira olsangiz zerikishadi. Hatto yaqinlaringiz ham eshitish xolamay qoladi. To'g'rimi? Hadeb yordam so'rab boraversangiz, hatto oila a'zolaringizni ham bezdirib yuborasiz. Ha, dardingizni o'zingizga o'xshagan odamga aytsangiz, javob shunaqa bo'ladi. Zerikishadi. Eshikni yopib qo'yishadi oldingdan. Telefoningni ko'tarmay qo'yadi. Borsang chiqmaylar qo'yadi uydan. Ammo Allohning eshiklari seni oldingda hech qachon yopilmaydi. Alloh taolo sen so'rayotganingdan zerikmaydi. Chunki so'rashingni o'zi ibodat. Chunki Alloh o'zi aytayapti: "Va qala robbukum ud'uni astajib lakum." Duo qilinglar ijobat qilaman deyapti. Duo qilish o'zi Allohning buyrug'i. Bizni duo qilishiki Alloh taolo o'zi buyuryapti. Siz so'rayotganingizda Allohning buyrug'ini bajaryapsiz. Odamlardan so'rayversangiz yomon ko'rib qolsa, odamlardan qaytib-qaytib so'rayversangiz sizni yomon ko'rib qolsa, Robbingiz buni aksi. So'ramay qo'ysangiz yomon ko'radi.